Shirinlik bo'lsa-yu, kam xarj bo'lsin va noodatiy bo'lsin deganlar uchun ajoyib retsept tayyorladim. Men dangasa ona emasman, 30 kunlik challengeimizdan 16-kuniga ko'rsatib beraman. Katta-yu kichkinaga birday yoqadigan shirinligimizdan boshladik. Tega olmaydigan idishimizga 150 mg suv, 1 osh qoshiq shakar, 1 chamdam tuz va 50 gramm sariyog' yoki margarinni solib qaynatib olamiz. Gazni pasaytirib, 100 gramm unni solib, yaxshilab aralashtirib turasizlar. Bitta joyga yig'ilgunicha yaxshilab aralashtirib turasizlar, o'shanda tayyor bo'ladi. Boshqa idishga o'tkazib 5 daqiqa qoldiramiz. 5 daqiqadan keyin 2 dona tuxumni ketma-ketlikda chaqib solib, yaxshilab aralashtirasizlar. Yaxshilab aralashtirsanglar, shunaqa massa hosil bo'ladi. Konditer qopchasiga solib, yaxshilab qizigan ko'proq yog'da xuddi shunaqa qilib qovurib olasizlar. Yog'ga bo'kib qolmaydi, juda ham mazali bo'ladi. Albatta tayyorlab ko'ringlar. O'rta olovdan ozgina pastroq olovda shunaqa aylantirib, aylantirib qovurib olasizlar. Qizarib pishgandan keyin qog'oz salfetkaga 2 daqiqa qo'yib, ozgina shakar, choy qoshiqni uchida корица ni yaxshilab aralashtirib botirib olasizlar. Juda ham mazali bo'ladi. Buni tayyorlab ko'rmasanglar bo'lmaydi. Sizlar so'ragandek, kam xarjgina va vaqtni ham ko'p talab qilmaydigan shirinlik. Xohlasanglar, menga o'xshab шоколадный glazur bilan, xohlamasanglar, o'zini shunday dasturxonga tortsanglar ham bo'ladi. Challenge qolgan kunlarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'lib, layk bosib, kommentariy yozib, o'z yaqinlaringlarga jo'natib qo'yishni ham esdan chiqarmanglar.